Hozir bu tepasiga chiqmadik biz, chunki sharillab yomg'ir yog'yapti, endi o'rtachasidan o'tmoqchimiz. Ha, navbatda turibmiz. Bismillah deb. Mana yo'lga ketdik biz ham. Bismillah deb. Tamam. Mana qarang. Ko'rishga bir oddiydek tuyuladi-yu, lekin bir u yoqdan bu yoqqa masofa saqlab yuramiz. Vahshat, dahshat. Bunchalik balandlikka chiqish manga emas ekan. Pastdan qaraganda boshqacha tuyuladi. Balandlikni qarang. Buncha odam o'tolmaydi. Qoyilman lekin. Buni qarang. Balandlikni orqadan odam kelyapti. Bu qadam bosgan sayin likillab turar ekan. Bu yoq boshqacha ekanda. Mana amallab bu nimadan sinovdan o'tib oldik mana. Anaqa pechat qo'yilar ekan sinovdan o'tganga. Ustiga ustak mana yomg'ir ham sharillab tinmayapti. Hozir biz amallab pastga tushamiz endi. Mana bu joydan hozir pastga qarab aylanib tushishimiz kerak. Eng yuqorisiga chiqib oldik.